Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Mana shkaflarimiz tayyor bo'ldi. Inshaalloh siz akasizlarga kimga kim kerak bo'lsa shunaqa shkaflar aytgan rangida tayyorlab yasab beramiz. Mana ishlashlari, mexanizmlar ham yaxshidan qo'yilgan, ruchkalari. Xonadoninglar ko'rga ko'rk qo'shadigan и sizlarni xizmatinglar qiladigan mebellar tayyor bo'ldi. Mana g'aladonlari. Bu mebelimiz narxi 1 million 600 ming so'm. Dastavkasi ichida O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Andijon shahar ichida bo'yicha dastavkasi bесплатный. Boshqa viloyatlarga kelishilgan holda dastavka qilib yetkazib beramiz. Kimga kim kimda qiziqish uyg'otilgan bo'lsa, like va подписаться bosib ketasizlar. Nomerlarimizni описаниеga qoldirib qo'yamiz.